akalar assalomu alaykum, mana do'stlar, kecha va'da berganimdek har kuni ish chiqadi deganimdek, do'stlar, faqatgina срочныйga, срочныйga ekskavator погрузчикка bitta yaxshi mashinangiz kerak, opti bor, и провоз бор, и shaharda yuradigan, ya'ni Moskvada haydoladigan bir mashinangiz kerak. Do'stlar, qaranglar. Nechtalarga bahurja o'zim eshittirib o'taman. Nechta ravna qalyosi, har 10 kunni rashot qiladi. Har 10 kunni rashot qiladi 500 yillikdan yotoq joy tiyiladi. Gorod Podmoskva, Domodedovo'da ish bo'ladi. Mana ko'rdinglar akalar, 550 rubldan plus yotoq joyi ruskiy firma ishonchli aka-ukalarimiz ishlayapti hozir o'sha yerda. Qaranglar akalar, срочно pastga nomerni yozib qoldiraman. Telefon qilasizlar, bog'lanasizlar, keyin ishda olganlaringizni keyin menga yozib qo'yasizlar. Bekzod aka, ishda oldim, bo'ldi, obyavleniyadan nomerni olib tashlayvering. Sizni bezovta qilishmasin deb aytasizlar akalar, iltimos sizlardan bu narsani aytishingiz esingizdan chiqmasin. Men inshaalloh bugun yana bitta ish chiqaraman. Bir kunga 2 ta, 3 talab ish chiqaraman, xudo xohlasa. Mana shu aka-ukalarimiz ishlab bo'lib, yaxshi soqqa topadigan bo'lsa, zo'r texnikalarga ishlab, men xursandman aka-ukalar. Akalar, shu qatorda Rossiyskiy spis texnika provo kerak bo'layotgan bo'lsa, unda ham mana shu nomerlarga bemalol bog'lanib olasizlar. O'zim chiroyli qilib, tez, arzon, sifatli, original provo faqatgina Bekzod Ashurov YouTube kanalida do'stlar. Bizdan yiroqlashmaysizlar. Endi inshaalloh Bekzod Ashurov ijodini boshladi. Endi bundan buyog'iga aka-ukalarimizga ish topaveramiz. Hammaga rahmat, sog'lik, salomatlik. Bitta like, podpiskani bosib, yaxshi kommentariy yozishni unutmanglar aka-ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.